Hey Francis, how are you, buddy? Oxir vazn toifasida UFC kamari sohibi Francis Ngannou Cyril Gane'ga qarshi jangdan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Gane jiddiy raqibligini bilardim. U yaxshi jang o'tkazdi. Meni jangimiz to'liq davom etgani hayron qoldirdi. Jang davomida murabbiylarimning gapiga quloq soldim va barchasi biz istagandek bo'ldi. Og'ir mashg'ulot davri bo'ldi. Bu vaqt orasida jarohat olishga ham ulgurdim. Endi nima bo'ladi? Men avval ham aytganman. Boks doim men uchun birinchi bo'lgan. Bu narsani yana ortishga surish niyatida emasman. Men boks jangida ishtirok etmoqchiman. Dada chempion Ngannou. Cyril Gane, Ngannou'ning shu tarzda UFC'dan ketishini istamayman. Fransiyalik UFC jangchisi Cyril Gane, Francis Ngannou'dan qabul qilgan mag'lubiyatidan so'ng o'z fikrini bildirdi. Ngannou'ning shu tarzda UFC'dan ketishini istamayman. Menga revanch kerak. Ikkinchi imkoniyatga ega bo'lishni istayman. Agar bizning revanch amalga oshsa, men bunga to'liq tayyorlanaman. Sizlarga eng yaxshi Cyrilni namoyish etaman, dedi Gane. Eslatib o'tamiz, bugun o'tkazilgan UFC 270 turnirining markaziy jangida Cyril amaldagi chempion Francis Ngannou'ga ochkolar hisobiga ko'ra imkoniyatni boy berib qo'ygan edi. Brandon Moreno, g'alaba qozondim deb o'ylagandim. Chempionlik kamaridan mahrum bo'lgan Brandon Moreno, Davison Figueredo'dan uchralgan mag'lubiyatiga izoh berdi. Menimcha men eng yaxshi va eng kuchli zarbalar yo'lladim deb o'ylayman. Men g'alaba qozondim deb o'ylagandim. U avvalgi janglarga nisbatan ancha yaxshi harakat qildi. Endi jangni qayta ko'rib, to'g'ri xulosa chiqaramiz. Unga qarshi Meksikada jang qilishga tayyorman, dedi chempionlik kamaridan ayrilgan Moreno. Chempionlik kamarini qaytarib olgan Figueredo g'alabadan so'ng nimalar dedi? Endilikda o'rta yengil vazn toifasi UFC kamari sohibi Davison Figueredo sobiq chempion Brandon Moreno'ni mag'lub etganidan so'ng o'z xursandchiligi bilan o'rtoqlashdi. Bugun mening kunim edi. Moreno'ga ajoyib jang uchun minnatdorchilik bildiraman. Menga ishonch bildirganlarga rahmat. Ularning ishonchini oqlaganimdan xursandman. 4 oy davomida oilamdan uzoqda yashadim. Ular uchun ham jang qilishim kerak edi. Avvalgi jangimda mag'lub bo'ldim. Mag'lubiyatdan to'g'ri xulosa chiqarib, yanada kuchli bo'lib qaytishim kerak edi va buni uddaladim. Bu g'alabamda Henry Cejudo'ning o'rni ham juda katta. Shu yerga yetib kelishimga yordam bergan har bir murabbiylarimga rahmat aytaman. Moreno'ga qarshi Meksikada revanch o'tkazishga tayyorman, dedi chempion Figueredo. UFC ananaga ko'ra eng yaxshilarga gonorardan tashqari qo'shimcha $50,000 bonus taqdim etdi. Kechaning eng yaxshi jangi deb Brandon Moreno va Davison Figueredo bahsi tan olindi. Shuningdek eng yaxshi ishtirok uchun Said Nurmagomedov va Vanessa Demopoulos bonus sohiblariga aylanishdi. UFC 270 kattalar jangi bir necha surprizlarni keltirib chiqardi. Birinchisi va asosiysi Francis Ngannou uslubidagi inqilob. Butun faoliyati davomida raqiblarini nokautga uchratib kelgan. Stoykada jang qilgan atlet shu jangda kurash hisobiga g'alaba qozondi. Kutilmagan takedownlar, parterdagi nazorat ketib qolay degan kamarni Ngannou'ga qaytarib qo'ydi. Cyril Gane raqiblarini to'liq o'rganib, topishmoqlarni yechib tashlab, rejasini buzib, masofada ishlab, hammasini to'g'ri qilayotgan edi. Agar oxirigacha stoyka bo'lganida, Gan ham chempionga aylangan bo'lardi. Aniq, biroq Francis rejimini o'zgartirdi. Kurashchiga aylandi va jangni tortib ketdi o'z tarafiga. Qoyil, bu ham revanch bo'lib jang bo'ldi.